Parkentga haqiqiy beshbarmoq yegani keldim. Toza havo, go'zal manzara, jaydari beshbarmoq, Parkentcha non, o'tovlar. Sog'ingan bo'lsanglar kerak. Parkentda Bo'ston mahallada joylashgan asl beshbarmoqqa keldim. Beshbarmoqni toy go'shtida qilishadi. Go'shtlari xil-xil bo'lib pishgan. Xamirlari bir-biriga yopishib ketmayapti, dirkillab turibdi. Qazisini ham qalin qilib kesib berar ekan. Narxiga keladigan bo'lsak, bir porsiyada 100 gram go'sht bo'ladi. 100 gram go'sht 20 ming. Bir parra qazi 20 ming, xamiri ham 20 ming. Shunda porsiyasi 60 ming. Agar go'sht qiladigan bo'lsa 20 ming to'lab yana go'sht qo'shtirib olsangiz bo'ladi. Beshbarmoq o'tinda pishadi. O'shaning uchun ham jaydari ta'mi ham bor. Sherilarning ichida beshbarmoqga davleniya ham bor deydiganlarga shashlik bilan baliqlarni ham yaxshi tayyorlashar ekan. To'g'risi balig'i menga juda ham yoqdi. Baliq yog'siz, qarsildoq qilib pishirilgan. Baliqning kilosi 130 ming so'm. Shashliklari ham sochni, mesni go'shtlardan qilishar ekan. O'tirishga umumiy zal, alohida kabinalar hamda o'tovlar bor. Har bitta o'tovlar konditsioner hamda issiq pollar bilan jihozlangan. Eng zo'r tarafi bepul detskiy plashatkalari ham bor ekan. Asl beshbarmoq 11 dan kechki 11 gacha ishlaydi. Uzoqdan kelib beshbarmoq yeganimga umuman achinmadim. Asl beshbarmoq Parkent tumani Bo'ston qishlog'ida joylashgan. To'liq lokatsiyasini Telegram kanalimga tashlab qo'yaman.